Ayollar hamisha sir-sinoatlarga va yangilikka boy xilqat sanaladi. Dunyoning go'zalligiga ham aynan ayollar sababchidir. Bu isbotlangan fakt albatta. Kiyimlar narxi bobida ham ayollar erkaklarga nisbatan oldindadir. Demak, hozir biz sizga eng qimmat ayollar ko'ylaklari haqida ma'lumot beramiz. O'tgan asrning eng go'zal ayoli sanalgan Marilyn Monroe'ga tegishli bo'lgan parvoz qiluvchi ko'ylak 2011-yil Los Angelesda kimoshdi savdosida 4 million 600 ming dollarga sotilgan. Britaniyalik dizayner Debbie Wingham yaratgan ushbu ko'ylak 5 karatli brilliant bilan bezatilgan bo'lib, ko'ylak 5 million 600 ming dollarga baholangan. Belgiyalik mashhur dizayner Niki Van Kets 2500 ta kichik brilliant bilan bezatib, yangi bir ko'ylak yaratdi. Uning 2005-yildagi bahosi 6 million 500 ming dollar. Keyingi shedevr yaponiyalik dizayner Ginza Tanaka ijodiga mansub bo'lib, ushbu ko'ylak hozirgi kunda ham dunyodagi eng qimmat to'y libosi sanaladi. Bahosi esa 8 million 300 ming dollar. Dizayner Scott Henschel 2004-yil 28-iyunda O'rgimchak odam 3 filmining taqdimoti marosimiga bag'ishlab faqat brilliantdan ko'ylak yaratdi. Uning hozirgi kundagi narxi 9 million dollarni tashkil etadi. 2000 ta olmos bilan bezatilgan mazkur ko'ylak ham britaniyalik Debbie Wingham tomonidan yaratilgan. 17 million 700 ming dollarga baholangan ko'ylakning faqat bezaklari uchun 3 oy vaqt sarflangan. Narxiga qarab esa uni shu narxga arzishini bilish qiyin emas. Malayziyalik dizayner Faizali Abdulloh umumiy vazni 70 karatga teng bo'lgan va soni 751 ta qimmatbaho brilliant bilan bezatilgan Kuala Lumpur bulbuli nomli ko'ylak yaratdi. Ko'ylakning 2009-yildagi narxi 30 million dollar. Ushbu ko'ylak hozirgi kunda ham dunyodagi eng qimmat ayollar ko'ylagi sanaladi.